Orient Finans Bank tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi mijozlari uchun biznes lunch uyushtirdi. Tadbirda amaliy konsalting sohasida 10 yildan ortiq tajribaga ega bo'lgan CI Consult kompaniyasi vakillari ma'ruzachi sifatida qatnashdi. Qayd etish kerakki, kompaniya bankning hamkorlaridan biri hisoblanadi. Davomida bo'lib o'tgan tadbirlar biznes sohasidagi turli dolzarb masalalarga bag'ishlandi. Orient Finans Bankning 100 dan ortiq mijozlari bu vaqt davomida menejment va strategik konsalting sohasidagi yetakchi mutaxassislardan biznesni rivojlantirish bo'yicha amaliy tajribalarni o'rgandilar. Xususan 16-sentyabr kuni oziq-ovqat sanoati, umumiy ovqatlanish, mebelda avtomatlashtirilmagan jarayonlar, avtomatlashtirilmagan mebel va keramika, kiyim-kechak va poyabzal ishlab chiqarish bo'yicha amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Keyingi 3 kun davomida esa chakana savdo va ombor logistikasi, avtomatlashtirilgan konveyer ishlab chiqarish, xizmat ko'rsatish sohasida biznesni yo'lga qo'yish va rivojlantirish bo'yicha ma'ruzalar tinglandi. Biznesning eng muhim modellaridan biri qayerda qanday kamchilikka yo'l qo'yilayotganini aniqlash hisoblanadi. Amaliy mashg'ulotlar orqali tadbirkorlar qanday muammolarga duch kelayotgani haqida muloqot qildik. Ular bu muammolarni qanday bartaraf etish, bizneslarni qay tartibda rivojlantirish bo'yicha savollar berishdi. Biz esa mahorat darslarimiz orqali bu savollarga javob berdik. Treninglarni tashkil etishdan maqsad Orient Finans Bank mijozlariga konsalting sohasidagi yetakchi mutaxassislarning qimmatli tajribasini yetkazish va ularning biznes malakasini oshirish ko'nikmasini shakllantirishdan iborat. Yaxshi trening bo'lyaptiki. Ularni masalan shu treningdan birozgina foydalansa ham bo'ladi, lekin asosan ularniki logistika, tibbiyot sohasi bo'yicha restoranlarga ko'proq qo'llanar ekan. Yangi biznes ochadigan, yangi restoran ochadiganlar bo'lsa, ularga juda qo'l kelar ekan. Yoqdi menga bularni o'tadigan treningga. Yangi bilimlardan hozirgi oxirgi o'tib o'tgan o'yinda protsess qanaqa o'tib o'tganini ma'lum bo'ldi. Birinchi anaqa ishchidan oxirgi ishchigacha qanaqa o'tishi, qancha vaqt ketishini aniqlab oldi. Ko'proq shunaqa tadbir o'tkazishsa, endi boshlayotgan korxonalarga plus bo'laman. Men yangi tadbirkorligim uchun bu yerdan juda keng ma'lumotlar oldim. Ushbu tadbirni biznes bilimdonligini oshiruvchi biznes lunch deb hisoblayman. Tadbirlar davomida CI Consult kompaniyasi maslahatchilari tannarxni pasaytirish, mahsulot sifatini yaxshilash va ishlab chiqarish vaqtini qisqartirish kabi natijalarga olib keluvchi tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Ma'lumot o'rnida Orient Finans Bank nafaqat o'zaro manfaatli hamkorlikka, balki ishonch va sheriklik muhitini yaratishga intilib, o'z xizmat turlarini muntazam kengaytirib bormoqda.